Qanday qilib omborxonani yaratish, saqlash joyini qanday belgilash kerak? Assalomu alaykum hurmatli Relictum innovatsion ekotizimi foydalanuvchilari. Ushbu videoda biz sizga omborxonani qanday yaratish va saqlash uchun joy belgilashni aytib beramiz. Relictum Note ilovasida ombor yaratish uchun siz akkauntingizga kirishingiz kerak. Relictum ekosistem mahsulotlari ro'yxatida taqsimlangan omborxona yorlig'ini tanlang. Keyin dastur oynasining yuqori qismida omborxonani boshqarish tugmasini bosing va keyin omborxonani yaratish tugmasini bosing. Keyingi bosqichda qurilmangizda ajratishga tayyor bo'lgan omborxona nomini va uning hajmini belgilash kerak. Ushbu ma'lumotlarni to'ldirgandan so'ng yaratish tugmasini bosing. Yaratilgan omborxona sozlamalarida biz omborxona joyini ko'paytirishimiz, omborxonani o'chirishimiz yoki uni yo'q qilishimiz mumkin. Tabriklaymiz, siz omborxonangizni muvaffaqiyatli yaratdingiz va qurilmangizda unga joy ajratdingiz.